Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Albatta ushbu gaplarni anchadan beri eshitmadingiz va balki ko'rmadingiz ham. Bilmadim, endi mani ancha bo'lib qoldi ushbu, ya'ni uzun formatda video ko'rganimga ancha bo'lib qoldi. Shuning uchun menimcha Foydali Uz degan kanalni ko'pchilik esidan ham chiqib ketgan, ya'ni birinchi obunachilarimni balki esdan ham chiqib ketgan, balki ushbu faoliyatni to'xtatgan deb o'ylashlari ham mumkin. Albatta shunaqa bo'lib qoldi, ya'ni vaqtinchalik to'xtalish bo'lib qoldi. Aynan mana shu kanalda, aynan mana shu Foydali Uzda. Lekin YouTube sohasida o'sha rivojlanishda davom etganman va boshqa kanallar yurg'izdim. Kanallar oldi-sotdisi bilan shug'ullandim. Shunaqa barcha ishlar qilib ko'rindi va baribir o'sha shaxsiy brendni rivojlantirish maqsadida yana ushbu kanalni rivojlantirishga harakat qilib ko'ramiz. Xudo xohlasa 100,000 obuna, 10,000 ga mana erishganmiz va 10,000 ga erishilgan holatda to'xtab qolingan. Va Xudo xohlasa endi 100,000 va balki 1 million obunachiga endi harakat qilamiz. Xudo xohlasa sizlarga foydali bo'ladigan o'sha format, sizlarga o'sha foydali bo'ladigan aynan o'sha Poco, Xiaomi va qaysi Redmi, Xiaomi, Poco, ya'ni mana shu telefonlarning o'sha funksiyalarini tushuntirib boraman. Har xil sizlarga foydali bo'ladigan saytlar va hozirda уже sun'iy intellektlar rivojlanib ketdi. Sun'iy intellektlar bilan yana Xudo xolasa har xil sizlarga yoqadigan sun'iy intellektlarni topib beramiz. Nafaqat bular va boshqa bir hamma foydali bo'ladigan narsalar haqida gaplashamiz va shu videolarni yana qo'yib boramiz inshaalloh. Sizlar qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Xudo xolasa kim ko'rayotgan bo'lsa, bu как приветственный video edi, ya'ni o'sha qaytildi degan ma'noda. Xudo xolasa yangi videolar kutib qolinglar. Keyingi videoda ko'rishguncha